Salom do'stlar bilan Vonksuz. Bugungi videomizda parkurdan o'tamiz va har xil narsalar qilamiz. Bu yerda har xil portal va ashtaqalar bor. Oldingi videomda ham portallar o'tdim, ovozi chiqmay qolibdi ahmoq. Rosa o'ldim. 15 minut, 20 minutchalik chiquvdi do'stlar. Achinyapman hozir. Siqildim, siqilish time deydi-ku. Bu parkurdan o'tib va bu yerdagi narsalarni ko'rsataman sizlarga. Men hamma narsani ko'rsatuvdim. Zombi paydo bo'ladiganini ham quruvdim. O'shancha qilganimda videoni tugatib 5 minut, 15 minut, 20 minut bo'ladi videoni tugatib ko'rsam ovozim yo'q. Xo'sh, bu yerga 1 minut deganda o'tib qo'ydi. Endi water drop qilishga navbat. Opa, opa, opa. Ketdik! Oh my god. Deyordum o'tgan galgi videoda. Hop, sizlarga ko'rsatadigan narsam bu yerdagi zombi paydo bo'ladigan joy qurdim va keyingi oshnalarim bilan, do'stlarim bilan video oldim. Keyingi videoda sizlarga ko'rsataman. Oy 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 oy. Mana do'stlar paydo bo'ldim. Bu yerda men sizlarga zo'r joy ko'rsataman. O'ta zo'r joy, zo'r joyda paydo bo'lamiz. Mana do'stlar ketdik. Boshqa qurishni biladiganlar bormi? Xo'p, unda do'stlar. Men xullas mana shu zombi paydo bo'ladigan joyi quruvdim. Ovoz chiqmay qolibdi do'stlar. Aks rekorder degan narsa jinni ekan, bro. Ovoz chiqmas ekan. Asabim buzilyapti. Va hozir Mobizen tortdim, Mobizenda video olibdiman. Menga vash yoqmadi. Mana qo'yib mana shu yerga kirgizib yuborish kerak. Kir. Kir qo'y. Kirmadi do'stlar, hammaga xayr unda. Sizlar bilan Vonksuz bo'ldi. Bu yerni sizlarga ham ko'rsataman. O'tgan galdagi videoda ham ko'rsatuvdim. Asabim yomon chiqyapti do'stlar. Ikkita video oldim, naqd ikkita. Bittada ikkita video qo'yaman degandim. Bekor bo'ldi-da shu. Bilganimda hozirgacha Mobizenda olgan bo'lardim. Bilib olinglar, bu mening birinchi videoyim. Kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Realga yo'q, realchilar like bosib qo'yinglar. Barsachilar komment yozib qo'yinglar. Mana shu tezroq bo'lsa-ku. Zerikyapsizmi do'stlar? Unda tushib water flip qilamiz desam water drop. Yarim jonim qoldi, yarim jonim bilan chiqib o'zimni ot oraman. Otib tasha haromilar deydi-ku. Bu yerda otsam o'lmasligim mumkin. Men uchgan narsa kelibdimi? Oy oy oy. Otib tasha haromilar. Video tugadi, unda hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Vonksuz bo'ldi. Clips PUBG va GTDga kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Ukam ham kanali bor. Yo'q, ukam emas, do'stim. Ukam deb. Unda hammaga xayr do'stlar. Agar kim bunaqa qurishni bilsa, like bosib qo'ysin.